Assalomu alaykum ahli YouTube. Xudo xohlasa bugun yana gilamlarimizni обзор ini boshladik. 3,5ga 6, 3,5ga 6,5, 3,5ga 7 so'raganlarga заказ ni kecha ko'p odam so'rab edi. Bugun olib keltirdik. Ko'rib layk bosib qo'yasizlar videolarimizni. Boshlaymiz xudo xohlasa. Ya bismillah. Voy, bu odamning bo'ynidan bir 3 hassa baland ekan bu. A? Ana. Bu ko'k so'raganlarga заказ qilib xudo xohlasa. Ya bismillah. Uh, zo'r ekan yana. Aka bu 3,5ga 6 degani bu. Томный синий mi? Ha, yang'oq. Sal ochiqroq ko'k bu. Ha. Настроение qaraytan ko'k. 3,5ga 7sini ko'rkazaman mana. Ana, bunisi 120lik tovarlar buning bari. Ana. Bu boshqacha variantda bor. Tovari bir xil narsa, dizayni boshqa. 3,5ga 7si bu. Mana yana bir toza dizaynimiz keldi. Ya bismillah. Bu Genesis degan dizayn, Genesis. 3,5ga 6,5 mana. Oq to'shiman deganlarga mana zallarga. Ana yubilerni tovar. Bular hammasi kvadrati 120 dan kelishtirib beramiz. Yana bir toza dizaynimiz keldi. Bugun tushgandan qo'yang. Eron kolleksiya bu. Tumni sini. O'ta ajoyib narsa bu. Chetlari mana kojasi bor. Sachoqli xili, sachog'ida oynanda turibdi yana. U mana qarasanglar, sachoqlari bor mana, sachoqli gilam. Mana chetlari qarasanglar, mana kojalari bor. Aka, Eron kolleksiya bu. Ana, Tumni sini. Ha, bu темный синий ekan, zo'r chiqibdi lekin gul, ha. Ha. Ya, boyatanglarning gilami ekanda bu. Ana, zallarga nelarga zakon tushadi, dahshat tushadi bu. Ikki yoqdan ikki xil do'ng tushadi. Yana bu 3ga 4dan, ha, 3ga 4dan 3ga 7,5gacha hamma razmeri bor. 3,5ga 4, 3,5ga 7, to'rtliklari hamma razmeridan bor. Xudo xohlasa to'ladi bari. Eng kichkinasi 3ga 4, eng kattasi 4ga 8 da buniki. Ha, 4ga 8. Oqshom mana izlab yurganlar keldi-ku, 3,5ga 6,5, 7, 7,5, 8 yo'q debdi. Bizlarda hammasi bor-ku. Ha, hammasi bor. Просто ular do'konida yo'q bo'lgandan keyin unday narsa chiqmaydi deb berganda. Ava. 3ga 7,5, 4ga 7,5 bo'lmaydi unday narsa deb. Bizlarda shu 3,5ga 8, 3,5ga 7, 4ga 7, 4ga 8 hamma razmer to'ladi. Mana bir ko'rsatib bering-da, 7,5 metrlik munomiydi mana. Ha, 7,5. Biz shu yozib qo'yamiz do'konda. Mana shuni sen aylantirang, etiketkasini ko'rsak, haqiqatan 7,5 metrlik gilam bor, yo'qligini ko'rsin. Tak, mana Eron, qani? Mana Eron kolleksiya, mana yozuvlar bir boshqacha tilda. Qani edi? Ha, mana 350 ga 750, 3,5 ga 7,5. 8 metrliklarimiz ham bor. 3,5ga 8lari bor. Shu uzunligi 8 metrgacha polni to'ladi bizlarda. Har xil dizayn bo'laman, qarshi tanlaganingizdan topib beramiz-da, gulini, svetini ochsanglar. Dim to'lmasa zakaz qoldirib beramiz. Endi o'zlarimizda bardan xudo xohlasa. Bor. Ular ham vakansa sovchilik bo'lib tursa. Mana bunalar 4 metrliklar. Bu oho. Bu yerda ham hozir 4ga 4 dan 4ga 8 gacha bular ham. 4ga 8, 4ga 8 ni ham ko'rkazacak. Vaqt kecha ko'p kelgan odamlar u 4ga 7,5, 8 degan bo'lmaydi deb aytdi. Do'konlarga kirsak deb, mana yerda bor edi, u orqarog'ida qolib ketdi-da. Xudo xohlasa uni ham bir qo'l bo'sh vaqtda uni ham обзор ini bosh ko'rib netib beramiz, ko'rkazib etiketkalarni barini ya 4ga 8, 4ga 7,5, 3,5ga 7,5 yo'q deganlarga ko'rkazib xudo xohlasa qo'yib beramiz. Лайк, подписка bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, yana toza kiyim dizaynlar bilan chiqaraveramiz, xudo xohlasa. Mana shuni bir ko'rsatib bering-da, shu bu yoqdan ko'rsating-da. Mana biroq mana dim yoq, dim o'zgacha ekan bu. Chiroyli ekan. Keldi bu, xudo bugun keldi bu. To'rdan ham bir ko'rsating. Mana sal tor bo'lib turibdi-da, bo'lmasa bu 6-7 metrliklar bir yoyib turib ko'rsatsak, dim naqshli narsa ekan, mana bu zo'r ekan. Kichkinaligi turibdi-da. Yana, молодец, ko'z tegmasin. Yana ishlaringizga rivoj, rahmat katta. Yana kelaverasizlar, xudo xohlasa. Ben любой размер, любой dizayn, любой rangdan topib beramiz, xudo xohlasa. Темный синий ni ko'rdilar. Endi ana shu oqdan bir tap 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 shu bir ko'rsating. Yana mana bunalar do'natugan narsa bu. Buna qarang. Neleri? Har yoqdan Az mana yoqdan mana. bo'lib, Mana. bir yoqdan Ko'rinadi. oppoq bo'lib ko'rinadi, bir yoqdan yuzi yaltirab turadi buni ya. Va ko'zakda qirov tushib, vajlar yuzi qirovlab turadi, u ana shunday bo'lib turadi. Genesis degan buni dizayni, mashinaning oti. Endi BMW degan dizaynni oldirib edik, u zakazda o'zi 4 dona chiqartirib oldik zavoddan. Bunaqa o'tdik Genesisga. Buni ham bir o'raverib tindagilarni ham ko'rsin, eng oxiridagini ham bir ko'rsatingina qaytadan. Yani zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. Mana gilam o'rtasidan kelib eng birinchi yoddan chiqib qolganlarga buni ham ko'raveringlar. Bu mayda klassika moviy rang bu. Orqa eng balandidagi темный синий, bu moviy rang. Bu maydaroq gullarni yaxshi ko'radigan akalar, opalar uchun. Endi shuning o'rtada bir guli bor, xilisi bor mana. Mana ostidagi mana. Bu da zo'r, mana qarang, mana turishini qarang. Orqaning bu yerlarida oq gullari bor edi. Bunda qora обои bosilgan buning tagine mana ko'kning ustida обои bor. Keyin o'rtada bir dona gul bor. Yana bu ko'k so'raganlarga bu. Kecha ko'p odam kelib shu 3,5ga 7,5, 3,5ga 8 ko'k so'rab edilar. Bugun iskladdan ekib qo'ydik. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Hammani tovladi, xudo xohlasa. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. Oqshom top ana shu gilamni 3,5 6,5 degan razmerni rayondagi hamma gilam do'konida izlab 3,5 6,5 topolmay yurdilar. Kechqurungacha soat 5:30gacha keldilar bizga. Bizlarda bor. Kecha o'ng'ada berdik. Kelaverasizlar 6, 6,5, 7, 7,5, 8 metrliklar muammo emas, bizlarda bor. Hammaga rahmat.